Qizimizga uylanmoqchimisiz? Ha, qizinglarni o'sha kuz sevib qo'ydim. Ha, nima ish qilasiz? Aka, mana. O'sha man aytgan mashinami? Xuddi o'sha. Yaxshi. O'chirib qo'yasiz? Ha, o'chiraman, ketavering. Rahmat. Voy, dadasi deputatga o'xshayapti. Qizinglarni turqida xoli bor ekan, uni qanday qilgansizlar? Tabiiy, tabiiy. Ha, tabiiymi? Ha, nima ish qilasiz? Yaxshi o'tiribsizlar. Mana hammasi to'liq ichida. To'liqmi, aytganimdaymi? Чётко hammasi. Bo'ldi. Kamchilik bo'lmasa. Yo'q, bo'ldi, o'chirib qo'yaman. O'chirib qo'ying. Ay, dadasi menimcha prokurorga o'xshaydi. Qizinglarni chap yuzida kulguchi bor ekan, a? Bor. O'sha yerga mani ko'minglar, chuqur ekanda. Voy. Ha, nima ish qilasiz? Kechirasiz. Mana. O'sha man aytgan tammi? Xuddi o'zi. Abida. Abida. Bugungi счёт bizani restoranimizni hisobimizdan, pul to'lamaysiz. Hali? Xo'p, kamchilik bo'lsa aytasiz. Ha, давай. Voy, dadasi bu blogerga o'xshayapti, tekin ovqat yeyapti-ku. Undan ham katta bo'lsa kerak bu. Ha, boya savolim javobsiz qoldi. Nima ish qilasiz? Yozuvchiman. Voy, roman yozasizmi? Yo'q, odamlarni ustidan, tagidan, pastidan, u yoq bu yoqdan yozaman. Писатель man. Boya birinchi moshina tashlab ketdi-ku. O'sha gazda ishlardi. Ustidan yozuvdim, shu moshina tashlab ketdi. Hozir mana ofitsiant yigit keldida, mana Abida ichimliklarni berdi, счёт ni tekin qildi-yu. O'tgan yili sesga yozib bergandim bularni. Shunga endi mana shu xizmat qilishadi. Dadasi, biz yozuvchiga beradigan qizimiz yo'q. Tur, ketdik. Ha, bermasanglar, sizlarni ham yozaman. Nima deb yozasan? Ha, qizingni iffatsiz deyman. Ha, o'zinglarni vijdonsiz deb yozaman. Voy, oytog' bashara, bilganingni qil. Bilganimni qilsam chidolmaysizlar, nima deyapsiz? Ya. Yo, sansirama, yozsang yoz. Yozsam chidaysizmi? Chidaysizmi? Man qalamim o'tkir, man kimlarni yozmaganman?